manfaatlar psixologikdə və onun içində biz bacarışımız gerekəndir, bayaqı lavazım yorumlama və bundagi məcburiyyətlər bizim manfaatlarımız. Ama o şəhərin düzülüşü, ortası kelib çıxsa manfaatlar toqunaşılır. Do'stlik tuman axborot kutubxona markazida kadrlar bo'yicha inspektor va bibliografiya xizmati tomonidan 2024-yil 5-iyunda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyatini xodimlarga tushuntirib berish maqsadida seminar tashkil qilindi. Mazkur qonunning qabul qilinishidan maqsad davlat idoralarida korrupsiyaviy omillarning kamayishiga, davlat tashkilotlarida manfaatlar to'qnashuvining oldini olishga xizmat qiladi. Bunday holatlarni aniqlash va tartibga solishning samarali mexanizmi joriy etish, uning huquqiy oqibatlarini aniq belgilash, davlat xizmatida tanish-bilishchilik, qarindosh-urug'chilikning oldini olishga zamin yaratilishi va har qanday vaziyatlardan to'g'ri xulosa chiqara bilishlar haqida tushunchalar berib o'tildi. Seminar davomida xodimlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar.